Dehqonda santexnika do'konga mana shunaqangi Mercosys AX1500 modelimizdan qo'yib berdik. AX bu Wi-Fi 6 hisoblanadi. Narxi ham juda arzon, mesh sistemasi bor. O'zi kichkinagina, juda ham yaxshi ishlaydigan routerlardan. Yangi modeli bu Mercosys'da. Xo'p, shkafimizda portimizga o'tgan 4 ta port bor ekan. Shulardan bittasi pastga tushgan. Mana shuni hozir topib olamiz. Hop, priborni axtarib mana shu portda kelib chiqdi. Hozir test qilamiz. Hammasi birdan 8 gacha ishlayapti. Bu degani gigabit tezlik o'tadi. Xo'p, Wi-Fi ga ulanib olamiz. Nastroykalarni amalga oshirib, programmalarini ham telefonni o'ziga ulab berdik. Nechta klient ulanganini ko'rib nazorat qilib turadilar va Wi-Fi parolini oson o'zgartirsa bo'ladi. Mana klientlar ulangan soni Wi-Fi ni ham bemalol o'zgartirib, sostoyaniyasini ham ko'rib turishaveradi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.